Aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida turli psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi moddalarning salbiy oqibatlari, jamiyatga keltiradigan ma'naviy zarari haqida tushuntirish va targ'ibot tadbirlari muntazam o'tkazib kelinadi. Aynan shunday uchrashuv haqida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining matbuot xizmati tomonidan taqdim etilgan lavhani e'tiboringizga havola etamiz. Bugun barchamizni tashvishga soladigan muammo bor. Bu ham bo'lsa psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar, ularning noqonuniy savdosi. Toshkent shahrida psixotrop hamda kuchli ta'sir etuvchi moddalar nazorat ostidagi dori-darmonlarning aholi orasida noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish maqsadida o'tkazilgan muhokama yig'ilishida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i, poytaxt prokurori, Chilonzor va Uchtepa tumanlari ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmalari mas'ullari, mahalla faollari, hududda faoliyat yuritadigan dorixona rahbarlari ishtirok etishdi. Ko'tarilgan masala ham juda jiddiy, yoshlar kelajagiga rahna solib turibdi. Ma'lumot berilishicha, o'tgan davr mobaynida poytaxt ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan har bir dorixonada profilaktik ishlar olib borilib, nazorat ostidagi dori vositalarining noqonuniy saqlanish va savdosi bilan shug'ullanmasliklari yuzasidan rasmiy ogohlantirish berilgan. Qayd etishimiz kerak, bundan ayrim dorixona egalari va sotuvchilari to'g'ri xulosa chiqarmayapti. Joriy yilning o'tgan davrida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan Toshkent shahrida joylashgan 59 ta dorixonalarda tezkor tadbirlar o'tkazilib, ushbu tadbirlar natijasida jami 66303 dona turli xildagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy sotib kelinayotganligi aniqlanib, daliliy ashyo sifatida olindi. Raqamlarning isbot sifatida olib borilgan tezkor tadbirlar yuzasidan tayyorlangan video lavha qo'yib berildi. Shundan so'ng o'z nafsini o'ylab nazorat ostidagi dori vositalarini sotish paytida qo'lga olingan shaxslar, xususan dorixona rahbarlari va xodimlari yig'ilganlar oldiga olib kirildi. Tadbir davomida Toshkent shahar prokurori ham so'zga chiqib, kelgusida aniqlangan har bir holatga qonun doirasida chora ko'rilishini ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jazo muqarrarligi ta'minlanishi aytib o'tildi. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Toshkent shahar bo'limiga ham qator topshiriqlar berildi. Mahalla faollari, keng jamoatchilik mavzu yuzasidan o'z fikrlarini, takliflarini bildirishdi. Yig'ilishda barcha idoralar hamkorligini ta'minlagan holda ushbu noqonuniy savdoga chek qo'yish va buning uchun barcha kuchlarni safarbar etishga kelishib olindi.